İnsan özünü çünşü üçün nima qilish kerak? İnsan özünü baxtli qilish üçün nima qilish kerak? İnsan özünü hayotda qoniqqan, hayotda özünü topgan, erkin, farovon, huzurli yashash üçün nima qilish kerak? İnsan özünü tushunish üçün o'ziga mos bo'lgan hayot yo'lini, hayot tarzini, hayot uslubini tanlash kerak. İnsan, aytaylik, cho'lda bemalol yashaydigan o'simliklar bor. Aytaylik, cho'lda bemalol yashaydigan hayvonlar ham bor. Botqoqlikda yashaydigan hayvon hech qachon cho'lda yashamaydi. Suvda yashaydigan hayvon hech qachon havoda nafas ololmaydi. Xuddi shunaqa inson ham o'zidan kelib chiqib, o'z imkoniyati, o'zini qanaqaligidan kelib chiqib, hayot yo'lini, hayot tarzini, hayot uslubini tanlasagina u baxtli. O'ziga yarasha qo'ldan keladigan kasb, xotirasiga yarasha o'qish, o'zi qo'ldan keladigan darajadagi munosabatlarni tanlay olgan inson o'zini baxtli qila oladi. Siz baxtlimisiz? Baxtli bo'lish uchun nima qilmoqchisiz? Bizga murojaat qiling. Samosinka, ya'ni o'zingizga ishonch kursi balkim siz uchundir. O'zingizni anglash uchundir. O'zingizni anglab tushunib olganingizdagini o'zingiz uchun baxtli hayotni tanlay olasiz. Kommentlarda savol bering, like tugmachasini, qo'ng'iroqchasini bosing va bizga yordamingiz shu bo'ladiki, bu videoni yana ko'p odamlar ko'radi. Instagram, Telegram, Facebook, YouTube tarmog'ida bizni toping, doktorzebunso.uz. Bizning konsultatsiyalarimizga yozilishingiz mumkin. Psixiatr, psixoterapevt Zebunso Ahmedova. Ha, kitob olishni unutmang.